Bugünkü kunga kelib hududlarda tashkil qilingan call markazlarga biznesni moliyalashtirish, kreditlash va subsidiyalash bilan bog'liq yer, bo'sh bino va inshootlar ajratish, turli ruxsatnoma va sertifikatlar olish, shuningdek, mamlakatimizda ishbilarmonlik muhitini yaxshilash bo'yicha bir qator taklif va g'oyalar qabul qilinyapti. Shtablarning tahliliy guruhi kelib tushayotgan murojaatlarni tizimli va alohida muammolarga tizimlashtirish va tasniflash hamda aniqlangan muammolar yechimini ishlab chiqish ustida ish olib bormoqda. Jarayonlardan bevosita manfaatdor bo'layotgan kichik biznes subyekti vakillari tizimning afzalligini quyidagicha baholaydi. Prezidentimiz biz tadbirkorlar bilan uchrashishini eshitib xursand bo'lib, murojaat qilgandik. Bank tomonidan imtiyozli kredit mablag'lari, ya'ni 250 million so'm ajratib berishdi. Biz asosiy faoliyat turimiz yoshlarimizni yangi ishlab chiqarish bilan ta'minlash, ya'ni avtomobillarni jihozlash, shunaqa bir yangi ish o'rinlari yaratmoqchi edik. Shu bo'yicha o'zimizni korxonamizga yangi zamonaviy turdagi apparatura jihozlarini sotib olishlik uchun kerakli bo'lgan kredit mablag'larini so'ragandik. Mana mutasaddilarimizga rahmat. Tez fursatda buni ajratib berishdi. Albatta bu biz tadbirkorlarni xursand qilyapti. Chunki bunday imkoniyatlar yaratib berishligi bizda albatta zavq, shavq bag'ishlab, yanada ishonch bilan, sidqi dildan xizmat qilishga undamoqda. Jami mana shu kungacha Farg'ona viloyati bo'yicha 1311 ta murojaatlar kelib tushdi. Bundan asosiy qismi bu biznesni moliyalashtirish, ya'ni tijorat banklari kreditlari masalalarida va yerlarni xususiylashtirish, binolarni xususiylashtirish va mana litsenziya ruxsatnomalar olish masalalarida, bundan tashqari eksportni rivojlantirish bo'yicha mana tadbirkorlar o'zini takliflarini aytishdi. Bugungacha 323 ta murojaatlar ijobiy hal qilib kelindi. Bizda mana hozir doimiy shtab tashkil qilganmiz. Bitta barcha boshqarmalar va tijorat banklari doimiy o'tirib aholi murojaatlarini o'rganib kelishyapti. Murojaatlar mana shu 2 kun davomida o'rganilib, murojaatchiga javoblarini yetkazilyapti. Tadbirkorlik qilib boshlaganimizga mana 23 yil bo'ldi. Tibbiyot mebel jihozlari, tibbiyot asbob-anjomlari 189 turdagi mahsulotlarni ishlab chiqaramiz. O'tgan yili bizlar chet davlatdan Xitoy Xalq Respublikasidan o'zimizga yangi asbob-uskunalar olib kelib o'rnatdik. Texnik xodimlar kelmaganligi sababli olgan kreditimizni muddatda qaytara olmadik. Qiynalib qoldik. Prezidentimiz ochiq muloqot o'tkazish arafasida bo'lgani uchun bizlar murojaatlarimizni yo'lladik. Kredit muddatini cho'zib berishni so'radik. Murojaatlarimiz inobatga olindi. Shundan behayot bizlar xursandmiz. Bizning murojaatlarimizning e'tiborga olinganligi, inobatga olinganligi bizlarga bir quvonch baxsh etdi. Bizlarga yangi ishimizga ilhom baxsh etdi. 18 yoshdan o'tgan yoshlarni ishga jalb qilish rejalarimiz bor. Butun O'zbekiston bo'yicha butun tadbirkorlar bu prezidentning ochiq muloqotini juda yaxshi kutib oldilar. Endi rivojlanish bundan ham zo'r bo'lib ketadi. Jon jahdi bilan hamma shu O'zbekistonni rivojlanishi uchun harakat qilib ishlash kerak.